money, dumb hands up. I talk about the legal aid. If you scared, shut the fuck up, money. If you scared, no, no, no. Xalqimiz uchun ajoyib yangilik. Endilikda hamyonbob va 1 yil kafolatga ega bo'lgan mikroavtobuslar va elektromobillarni China Motors avtosalonidan xarid qilishingiz mumkin. Sizga Xitoyning yirik BYD, JAC, Foton, Changan kompaniyalari bilan hamkorlikda 50 xil turdagi mikroavtobus va elektromobillarni full komplektatsiyada yetkazib beriladi. Hoziroq ekrandagi ko'rsatilgan raqamlarga qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotlarga ega bo'ling. Abror Jahongirovich kanali nomidan murojaat qiling va chegirmalarga ega bo'ling. Manzil: Samarqand shahri, Cho'ponota ko'chasi 9-uy. Mo'ljal: Ulug'bek. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Abror Jahongirovich kanalidagi yangi videoga xush kelibsizlar. Sizlar bilan har doimgidek men Abror va bugun videomizda yangilik, yangi person, ukam Ahror kamerada. Sizlar bilan o'sha va'da qilingandek, Citroen mashinamiz abzorini ko'rsatishga harakat qilamiz. Qisqa kadrlarda ko'rib o'tgan bo'lsanglar, ushbu mashinamiz Euro 6 standartlariga javob beradigan 440 ot kuchli, hali mana probegi endi 43 ming bo'ldi. Boshqa 7 oyda. Yukimiz bitta konteyner, pustoy konteyner, 4 tonna yukimiz bor, juda ham yengil. Hozir bu yoqdan metan zapravkaga qo'yamiz. Va yo'lda davom etamiz. Yo'lda eng qiziq vaziyatlarni ko'rib borishingiz mumkin bo'ladi. Musiqiy tanaffus Sakit Samirov. Yapon Yo'lda davom etyapmiz. Hozir Mirbozor shaharchasi, Samarqand shahrida joylashgan. Menimcha Mirbozor shaharchasi deilsa kerak, tuman emas. Va mashina haqida o'zim fikrim birinchi marta hali trassada deb ko'ryapman, lekin gap so'z bo'lishi mumkin emas. O'sha aytganimdek, hamma plus minuslarini to'g'ri aytib o'tishga harakat qilaman. O'ziniki deb maqtash munos yo'q. Havo A7 baribir boshqacha edi, zo'r edi, unaqa edi, bunaqa edi. Bilmadim, endi men haydab ko'rgan inson sifatida shuni ayta olaman. Havo A7 qo'lni hamma joy resor. Menimcha bir qarashdan balandroq 8dan 10 ta resor bordi har bittasida. Oldi ham resor, orqa zadni bo'lsam resor edi havo A7 da. Bunda bo'lsa oldi 3talik mehki resor qo'yilgan va orqa pneuma podveska, ya'ni o'sha padushkali. Ko'ryapsizlar, hozir tekis yo'lda ketyapmiz, lekin shunaqa tekis yo'lda ham bu havo A7lar va bu boshqa mashinalar o'ynab sakrab yuradi. Bu bo'lsa lotka, kak lotka. Chayqalib korobkasi ham A7nikidan ko'ra yaxshi. Siplena bilan bemalol, chiroyli, akkuratni desa bo'ladi. Klimat kontrol rullarda mana bu yoqda podsvetkalari bor, orqada ключателлари bor. Monitorchasi bor o'zini. Mana buni qo'shdik o'zimiz va Pioneer 52 mm 180-190 dollar turadigan magnitofon qo'yilgan, kitayski o'zini taxografi bor. Bu yoqda ochishinili zo'r, juda ham salonni ichida oyoq tagiga mana bunaqa qizil o'zing qo'ygansan axir. O'zim. Bu yoqqa qo'yilgan tepaga man emblemalik qizil avlodlar svetchalar qo'yilgan. Kitob kechqurun mana bu yoqda bir nimani oladigan bo'lsangiz, masalan, suv olib ichadigan bo'lsangiz ham hammasi ko'rinib turadi xullas. Monitor
yuvarlayan ulap koyduk. Dağılırsa yertege ertelap kunuz günü. Yani devam ettiramız. Şuna kadar bir kursatçı hareket kılamız. Narkı maşına narkını köpçelik soruşu mümkün. Tigaç 62 minge alınge. Pretsep 10-15 min atrafıda. Yani ne bileyim ayıtı ortamız. Ama tavallama kudaya şükür yakışıyken. Şimdi hazır derivarlayan bagerlerini sınav kuramız. Samarkand şehri geçe 100 kilometre atrafıda. Masafa var. Yolda naknaka muzika eşitip. Yolda devam etmemiz. Bugün Cislo. Bugün Cislo'nu 27 avgust Yekşembe. Bugün hiç kayar işlemeydi. Yükümüzü düşürmemiz. Ertege kuda olası Düşenbe günü yükümüzü düşürüp yangi yükü artıp ne o yana kayıtlamız. Şu arada Instagram'a abone olup bu işiyle sorup olamam. Instagram'da 62 binden ziyatıra abone açımız var. Kırını yaptım. Instagram'a abone olup bu ile aktivliği kutup olamam. Video devam et abi. Yollarda mamuna kafalat görüşümüz mümkün. Bu Samarkand Loyish diyen cayda. İminde maşına kadar dayan yaman ahvaldaki asfalt görüşümüz mümkün. Asfalt yok ama. Ama gene sekirli bilen 20 tezliydi gidiyemiz. Başka maşını değil mi şu? Ama sekin sekin gidiyemiz. Yani yükümüz iyi engel. Patuşka bu gene uçuna mutlaka sekir atıp atmaydı. Spakoyun gidiyemiz. Hazır da moike kıl olamız şu arada. Loyiş'ten. Saat kata mı? Hatta tuvalet. Telefon. Saat 23.04. Yolda devam etmemiz. Samarkand viloyati Loyish tumanida avtoban trassani bo'yida joylashgan moykaga kelib to'xtadik. Bu yerda juda ham tanish bratishkalar, ukalar juda ham ko'p. Hammasi taniydi meni. Ukamni ham taniydi. Hozir moyka qilib olamiz, moyka. Tushdik. Bismillah ar-Rahman. Ana krasavchik bo'ldi vabshe. Orqada Jahongir. Yo'lga chiqamiz endi. Samarqand shahri yo'llar juda ham tekis va juda ham chiroyli. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Soat kechqurungi 1:00:47. Yo'lda davom etyapmiz. Salon asvishenasiga vabshe gap yo'q ekan. Yo'llarni qaranglar. Yevropadan qolishmaydi umuman. Samarqandga respekt. Ukam uxlayapti endi. Dam olib olsin. Yo'lda davom etamiz. Ahrorjon uyg'ondilar mana. Bu G'allo orolidagi kofechilar deydi. Bu yerda qator magazinlar uyqusi kelgan vaditlar to'xtab endi. Ulardan kofe, bu narsalar, kalbasa nimalar qovurib beradi agar og'lasanglar endi issiq ovqat bo'lmaydi-ku no shirinliklar mayda chuyda qurt zo'rlari bor lekin bu yerda ichib ketaveramizmikan apparatimiz ham kelyapti juda ham mashin ko'p ekan Jahongir orqada qolib ketdi Samarqandda vali negadir to'xtabdi nima qilamiz to'xtaymiz biror narsa yeysan ketdik Perevalga chiqyapmiz, Jizzax Pereval. Rulda Ahrorjon. Sekin-sekin. Yo'l ko'rishingiz mumkin. Sekin tushayotganlar bor, mana sekin chiqayotganlar bor. Chap tomondan sal tezroq tushib chiqmasak, chiqib tushmasak to'g'rirog'i mana. Masalan, mana shu mashinalar tanar. Juda ham og'ir yuk tashiydi.
A7 mana 420 talik. Bizda bo'lsa 1 moslik 440 talik Citroen. Bu sal chaqqoroq, yengilroq yukka moslashgan. A7lar bo'lsa o'sha karyerni mashina ko'proq og'ir yuk tashishga moslashgan. Yo'q, Xarjon uyquga to'yib mana soat 2:40. Soat 3 soat oldin mana bu. Yo'lda davom etamiz. Bu mashinada eslatib o'taman, retarda yo'q, faqatgina gorni. Ertalab uxlagan bo'lsam 4-5lada hozir abetda 12da uyg'onsam Toshkent kelganmiz. Axror kiyib, yuklarni tushirib mana pustoy hozir qarasangiz ko'rinadi mana bu yerda. Pustoy. Muynakskiymi nima edi axir? Qizi? Qoyil lekin. Maladets. Ventilyator sen zo'r ekan, 24 ga ishlar ekanmi u? To'xtab turgan payt zo'r ekan lekin. Mana bu narsa ham mana shu zo'r narsa. Gemoroylarni oldin oladi. Komfort. Endi hozir yana bitta yuk olishimiz kerak. Buni axir bu konteyner qayerdan olgansiz axir? Zarafshonga olib borib keldinga mana shuni hozir. Zarafshonga yukini bo'shatdi. Zarafshonga, Navoiy viloyati Zarafshon shahriga olib borib, ichidagi yukini tushirib, pustga qaytarib olib keldim konteyner. Endi yana shunga o'xshash biron yuk topamiz, keyin yuramiz. Xo'p. Yoqimli ishda axir. Shavurmacha. Abet. Keyin o'ylab ko'ramiz qolgan narsalarni. Yukimizni tushirib olib, obyektlarni qilib olib, mana endi uyga qarab ortilgan yukimiz hali dokumentlari tayyor emas ekan. Balki bugun uspet qilsak bugun. Bugun uspet qilmasak ertaga yuklaymiz. Shuni hozir endi bir keyinroq joyga borib turaylik. Yo'l ustida harakatlanish yo'llariga xalaqit bermaslik harakat qilamiz. Toshkentdan chiqib ketishda erkin post bor. O'sha erkin post tomonga borib, yukimizni kutamiz endi. Dokument tayyor bo'lsa. Bravo, odam mana da, bravo. Mersmi? Ha, xo'p tushundim. Xo'p tushundim. Yoqimli ishlar. Bugün 29 avgust. Ertalab zavtriklarni qilib hozir yo'lga chiqamiz. Bu joy turgan joyimiz hozir Karmanshka Toshkentdan chiqish joyi M39 yo'li Samarqandga ketish yo'li mana. Mashinani yaxshi tozalab oldim. Mana shunaqa gaplar. Hozir mashinani tozalab olib akkuratni bo'lib endi yukimizni yuklab yo'lni davom etamiz. Yuk yukladigan joyga kelganmiz hozir. Qaranglar, juda ham issiq mana ventilyatorimiz boshliqqa qaratilgan. Yotir, yotir, bemalol. Hozir bitta narsa o'ylab qoldim, o'zi konteyner mana. Konteyner. Zamon shuna pustoy. Qaranglar. Buni kalmar bilanmi yo bo'lmasam kran bilanmi shundoqqina tepasini ko'tarib bitta qo'ysa o'zi bo'ldi, unaqa vahmali narsa yo'q. Bu biz nimadir mayda-chuyda narsa yuklayotgan bo'lmasak, xaltalangan narsa bo'lsa bittalab yuklash shart emas, tentovka emas. Tushunmayman, nimasiga buncha kutish kerak buni? Dokumentini o'z bir kun kutgan bo'lsak. Qoyil, qoyil. Hozir endi ilojimiz yo'q boshqa. Turamiz.
Ingacha mana. Somsa. Tomchi somsa eshitganmisizlar? Zo'raga. Fitninglarga o'rnash kerak hozir. Hoppa. Lashatgan 4 ta burchida 4 ta fitting bo'ladi. Fitting vazifasi konteyner qimirlab ketmasligi uchun ushlab turish kerak mana. Salgina o'ngroq olish kerak. Mana. Bu yoqroq olingan. Aha. Ozgina chaproq. Tushdi menimcha. Bo'ldi, bu yoq hisob kitob. Ana shunaqa vaziyat. Bu konteynerlar hammasi ichida yuki bor, balki yuki yo'q. Konteyner baza. Avval juda ham ko'p kelganman. O'zim o'sha havo ayetdi. Shunaqa bazadan hozir yuklab chiqyapmiz. Mana kamaschani chiroyli qilib taxlab olibdi akamiz. 2 mosli ekan. Bizda yukla kamligi, ish kamligi mana shunaqa standart yo'qligida. Ya'ni Yevropada ham da standart bor. Lekin yildirdandir, nechinchi yilgacha bo'lgan mashinalar yurishga haqqi bor degan qonuni bor. Bilasizlar bu narsani. Yevro 5 standart minimal, masalan. O'zbekiston hududida Yevro 5 dan past yurmasin degan gap bor. Masalan-da endi shunaqa qilsa ish ko'proq bo'ladi. Standart yo'q bo'lgandan keyin shunorasli qo'ygan. Schmidt. Fitting axir bu voltga ekanligimi bu? Ha. Oldingi yasini qo'ygan. Shunaqa qilingan, ha? Haqiqiy fitting o'zi. Ha, endi qo'yamiz. Haqiqiy esa AYT'da bor, bilsang. Ha, o'sha. Hadushka mana. Zapaska bu yoqda. Ha, bu yoqda ham padushka mashina yumshoq bo'lishi uchun qaranglar, pritsep ham, tigacha ham padushka, faqat mana oldidagina ozgina resori bor. Mana uchta resor bor, ko'ryapsizlarmi? Mana bunaqa shaklda. Mehki uchta resor bor. Bo'ldi, shunaqa qilib endi yo'lga chiqib ketamiz. Dokument qilgan bo'lsa, smerlarni olgan bo'lsa. Bo'ldimi? Ketdik. Demak, yo'lga chiqdik. Mana bu yerda stop bor ekan. 24 tonna yukimiz bor. Xo'p, 24mi, 23mi? 24 tonna bo'lishi kerak, dokumentda. 23 tonna 200. 23 tonna 200 mana yukimiz yukladik va Jizzaxga tomon yo'l oldik. Jizzaxliklar bo'lsa kommentariyda yozib qoldiringlar. Toshkentdan mana konteyner yuklab oldik. Hammasi chotki. Yo'lda davom etamiz, yo'lda qiziq vaziyatlarni ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Videoni kuzatishda davom etinglar. Красавчик. Mana bu post, erkin post deyiladi shu xalq tilida. Toshkentdan chiqib ketish post. Oromgacha probka. Oromgacha probka mana. Ketdi, boshlandi. Chaspik taqror. Iloj yo'q. Shunaqa gaplar bizada. Yo'llar juda ham lekin probka haqiqatdan ham. 10:20 chiqib olganimizgacha o'zi 2 soat vaqt o'tib ketadi. Keyin Chinozga qochdi, 2 soat metroda boramiz. 10 soat 18:53 bo'libdi. 2 soatda borsak qara. Soat
21. 9 bo'l ekanda. 9 da men tan olsak. Kechqurun e'tibor ekanmiz edi. 1:30 No maksimal aylana deymiz deb. Uxlab dam olib olganmiz. Distansiyonni ishlashini qaraylik. Voy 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 voy. Master class. Ahrorjon. Men qo'rqaman lekin ey. Bu tomondan sal boshqacharoq ekanda. Qayr, qayr. Distansiyonni suzurishli ekan lekin. Test drive. Ahror Jahongirovich. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Ahrorjon bilan ketyapmiz mana. Lekin maza qoryapman, qaraylar ketishimiz masalan. Yo'l ja anaqa textbook textmasdi. Valna bo'lib yotdi. Mashin sakrab tepmayapti-da odam o'tirgan joyidan. Mazan qochib tushaydimi mashinlar, boshqa Xitoy mashinlar. Yurishlari ham zo'r. 80 ketyapti, vabshe bilmaydi. Lekin Ahrorjon, senga uyat uka. Instagram qara hozir. Masalan, ammo Instagram. Bunaqa opti vaditilga 631 ta podpisik. Umuman bo'lmaydi lekin axir. Uyat. Obunachilarimiz qo'llab-quvvatlaydi albatta. Hayır, ukam mendan ham zo'r edi. To'g'ri sen aytadigan bo'lsang. Marhamat, ko'rishinglar mumkin. Sirdaryo baxtga yaqin qoldi, ozgina qoldi. Undan oldinda Sirdaryoda biz. O'sha M39 yo'lni tezlik 20-30 ketyapmiz. Hamyon mashina yo'l ahvoliga maymunlar yig'laydi. Endi iloj yo'q, boshqa ilojimiz yo'q. Sekin-sekin ketyapmiz. Lekin probka. Hech kim tanimaydi. Ham og'ilgan joydan, o'ngdan, chapdan, tepadan, pastdan xolos o'tib ketish kerak. Qoyil, qoyil. Katta mashinaga kirib ketadimi? Umuman qiziq. Ammo u tuproqlardan bosib o'tib ketyapti. Qoyil deyman. Yana qo'lmaganda, tosh uchsa, birov o'tirib ketsa bo'lmasa, to'la qildim. Yana bir ikki ham bilan qaytamiz. Yo'lda o'ytamiz, qorin och, jo'ta birinchi joy topmasak bo'lmaydi axir. To'xtaymiz hozir. Qirojon, boshlang qani non sindiring. Ana xudo xolasa shashlik mol go'shtidan salatlarga ham vabshe gap yo'qligini, zo'qligini tabiiy ayron. Ayron olib ketamiz. Va ko'k choy. Choy ichmaganimga necha yillar bo'lib ketdi. Gap yo'q axir. Qani ochi. Sanya tang. Sinab ko'rchi. Senga. Zo'r. Chatti. Oks bilan. Yoqimli ishtaha. Shu joyda sizlarni oilaviy restoranlar reklamasi ham bo'lishi mumkin edi. Akalarimiz ovozi zo'r chiqyapti, lekin mazza qilyapmiz. Dam olyapmiz. Yem chiqib oldik, ovqatlanib, tasavvur qilinglar 113 000 113 000 bo'libdi. O'sha biz yegan narsamiz bo'lmasa, masalan, endi bilmadim kim qanaqa yedi, bilmadim, menga masalan zo'rdi o'sha. To'ydim-da, chotki bo'ldi. 113 000. Bu degani 10 yevro degani. Odam boshiga 5 yevrodan tushadi, masalan. Yevropada bunaqa ovqatlanish iloji yo'q. 5 yevroga nima beradi? Bitta kola beradi, 2 yevro ortib qoladi. Unga dash qoddagan uy yo'q emas.
bu taraf bitta xodda kiymasangiz, o'sha xoddagi ham yibmaydi, chuchqa go'shtdan qilingan. Xullas bunaqa qilib yibmaydi. Mana shu Yevropadan ustun tomonlar. Qorin to'ydi, g'am ketdi, endi yo'lga davom etamiz. Operatorimiz uxlab damni olsa-la endi shu bilan Jizzax g'alla oroldan yo'l ustidan trassadan ichkariga qarab kiramiz ozgina. Deyishyapti, endi mana bu yerda o'rsa. O'sha qacha haydayman. Keyin boshliq haydaydilar. Yo'lda mana bu qiziq vaziyat bo'lsa davom ettiraman. Jizzaxga mana perevalga yetmasdan to'xtab Ahrorjon balollarga qarab mana fonar bilan tekshirib endi perevalga chiqib ketamiz. Xudo xolasa perevaldan tushib 20-30 kilometrdan keyin tushadigan joy borib ochirib ketamiz G'alla orolga. Hayda Ahrorjon. Sekin-sekin almashib umuman o'zini charchatmasdan bemalolligi. Salom mana. 7 da olamasa 6 ga olish kerak, 6 da olamasa 5 ga mana shunaqa sразу-сразу tashish kerak. Bu yoqda 1 sekunddan o'zi kech bo'lib ketishi mumkin. Shu bilan mashina to'xtaydi, to'xtagandan keyin bunaqa podyomga 1 2 qilib skorsdan mana shunaqa skors bilan chiqasiz keyin. Skors almashtirib bo'lmaydi. Orqaga ketib qolish mumkin. Chunki juda ham podyom. Videolarda boshda qo'ygan videolarimda, 1 yil oldin qo'ygan videolarimda ko'rsatib o'tganman, o'sha juda ham og'ir yuklar bilan 50-60 tonna yuklar bilan ham ko'rsatganman. Hozir ha, yukimiz yengil. Bu tomondan mana mashinalar kelaveradi. Mana bu sekin chiqib ketyapti. Buni orqasidan kelsangiz to'xtab qolasiz. Mana bu yerda kamazlar mana eski juda ham sekin tushadi. Gorni yo'q. Mana shunaqa gaplar. Hozir 7 bilan chiqyapti. Temperaturaga qarab. Masalan, mana oynani sal-sal ochib, mashina ovozini eshitib, Ahrorjonning o'zining taktikalari mana. Voy, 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 qanday tushadi, Bahri? Mana unga olamiz. Ey, buni qara. Madaniyat vabshe yo'q-da, tosh uchursa hozir, lavoyga uchsa. Ammo gorni knopkasi qo'lyapti. Taxometrga qaraydi, masalan. Hozir mana 14 ketyapti, 15 dan oshirish bilan bitta qo'shadi. Pasayib ketsa bitta uchiradi. Uchirib yoqib, uchirib yoqib o'ziga qulay qilib, mashina ovozini eshitib, his qilib. Tan qaraylar. Voy, voy, voy. O'zlar, o'zlar probka sazlab qilyapman. To'g'ri. Asabla dosh bermaydi to'g'risi. Men to'xtadim mana. Biratimiz bir bilan tushadi, men ikki bilan tushadi. Orqadan mashina yo'q. Tanar mana. Tushyapti. Sasib ketgan. Voy, voy, voy. Torimizda sasib ketgan. Sepinadimi, torimizdami? Tormi, tormi. Porot yo'qsin ham o'zi chiqadim. Xitoy qilsa gapiradim. Yana bitta tormiz qo'yasizmi? Agarda sen tezroq bo'lsang. 5 bilan tashaysan-a? Hala deysiz. Masalan, mana hozir 5-inchi skorsda gorni yoqib, mana gorni eshityapsizlarmi? Ovozini. Tormoz pedal oyog'i bilan bosgani yo'q masalan. Oyog'immi, hech qanaqa pedal bosgani yo'q. Mashina o'zi spokoyn tushib ketaveradi. Shunaqa payt bos tushib ketsa ham bo'ladi kattaroq skors bilan. Tormoz 2-3 marta bosish kerak. Tormoz o'sha payt bosasiz, qizibayotgan bo'ladi. Kalotkani yeydi. Maqsad tormozdan kamroq foydalanib, kalotkani mana. Mana bunaqa holatni keltirib chiqarmaslik uchun holatni qaranglar. Tavba qildim. Astag'firulloh, astag'firulloh. Ko'ryapsizlarmi? Tez tushishni oqibati, xudo ko'rsatmasin. Shuning uchun kattalarni bir gap borki, sekin yursang uzoqqa borasan deydi. Maladets ekan.
Avarinkani yoqib qo'ygan sababi tez kelib orqasidan biroq kirib ketib qolmasligi uchun. Sekin ketyapman degani. Ya aql o'rgatib yordimanglar endi bil tushunmaganlar bo'lishi mumkin. Shunga. Bu jizzaga chekirib ketadigan yo'l. Bu tomon. Mana to'g'rimizda G'allo orolga kiruvchi o'sha postcha. Kofe ichlar, ana kofe sotadigan joylar. Qaranglar, Yevropada 6 oy yurib bunaqasini ko'rmaganman. Taxograf gapiryapti, eshityapsizlar? Ana, ma'lumcha 4 yarim soat to'xtamagandan, to'xtamasdan yurgan uchun ovoz chiqaryapti. To'xtang, iltimos, to'xtang deyapti menda. Xitoylik qiz chaqirar. Yevropaliklar lekin umuman gapirmaydi, taxograflar vobshe kalonkasi ham yo'qda uni. Ovoz chiqqanini hech ko'rmaganman. Shu tomonlama zo'r ekan lekin. Yo'l qo'yish kerak, bosh qotib tush ekan. Biz bo'lsa kelib qoldik, mana cho'l, cho'lga juda ham yaqin joy. Ya, yukimiz qanaqaligini ham aytib o'tilganim yo'q. Yukimiz quyosh paneli ekan. Quyoshdan bilsanglar, mana bunaqa katta panelda tok ishlab chiqaradigan mana shunaqa narsa ekan, konteyner ichida. Xitoydan kelgan, adashmasam, shunaqa? Cho'lga o'rnatishar ekan. Qushcha. Ha, qushcha. O, uchib ketdi. Xullas hozir mana shu yerda uxlaymiz endi. To'xta. Xullas mana shu joy cho'lda qurilayotgan endi bitta quyoshdan, yorug'likdan tok ishlab chiqaradigan zavod qurilyapti endi bu yerda. Shu yerga kecha kechqurun kelganmiz. Soat 4 ta keldik mahrum. 4 tada kelganmiz hozir. Bu tushurmaydigan bo'ldi. Ana endi ketyapmiz. Bitta hozir tigach uzamiz. Tigach uzib 27 tonna yuki bor ekan bu. Uzamiz hozir tagiga taxta qo'yib, yog'och qo'yib. Bu yerda boshmoqchiman ham mana. Nima qilsa qiladi endi qanaqa ovqatlansa ovqatlanadi. Chiqib kelamiz endi 13 km shahargacha. Jahongir do'stim mashinasi bu. Hamma joy tuproq, loy. Oyoqlarni dabdalasi chiqib ketdi. Hozir yuvib oldik. Bir amallab suv yo'q. Endi cho'lda ovqatlanib kelamiz borib. Bugun yuk tushirishimiz kerak edi. Bugun ertaga qoldi. Ertaga 30. Ana Toshkentga borib, Navoiyga qarab yuk olamizgacha 31 bo'ladi. Shu bilan qiyin bo'lib qolmasa bo'ldi. Toshkentda qolib ketmasak. Ovqatlangan ketamiz endi. Ko'tarsa kerak 27 tonna dedim. Hayda, hayda, hayda. Hayda. Qanday bo'ldi? Qayerga gapir? Qoyil, qoyil. Qoyil mana shunaqa cho'l joyda 2 kundan beri kutyapmiz. Ovqatlangan chiqib keldik. Hammasi yaxshi, lekin cho'lda baribir. Kran kelish kerak, hozir kran tutibmiz. Bugun ham abitdan o'tib ketdi. Ovqatlarni ko'rib boramiz, kuzatib boramiz. Va nihoyat, axir. Va nihoyat. Ko'tardim yo hali emas. Endi. Qarab to'g'rilayapti. Tushib bo'lmaydi. Oyoqda bir qarish tuproq. Qotib qoladi odam emas. Shundoq qilib bitta ko'tarib qo'ysa shu bilan ketamiz. Xudoga shukr. Tushirish boshladi mana. 2 kundan ko'proq kutdik-an. Shunday. 2,5 kun boshladi. Chiqib bitta ovqatlanib uyga tomon. Xudo xolasa keyin bayog'i mustaqillik bayrami. Hamma oldindan bayram bilan tabriklaymiz. Bayram kunlariga chiqadi video xudo xolasa. O'tirib montaj qilib. Internet yo'q bu yoqda. Hech nima yo'q.
Qayta olamiz, men aqror tur kichkina joydan ki. Yomon tuproq ekanligini chang ketyapti. Unchalik ham qaychimadi ki normal. Mana olib qo'ydi bizani kantin yerda ham. Olib kelganimiz. Bo'ldim, ketding? Dam olmaymi? Ana ketdik. Qutuldik kantin yerdan, ana endi uyga qarab to'g'risi yo'lga davom etamiz. Navoiyga. Bu yerdan 8-300 km desa ham bo'ladi. Chiqib bitta ovqatlanamiz, keyin uyga qarab yuramiz. Urjinga mana mantilar. Uncha qo'ymayman chunki juda qorong'i chiqib ketdi. Yoqimli ishtaha. Ana shuna qilib uyga ham mana kelib qoldik. Reisdan qaytayotganda uyga qaytayotganda albatta hamma xursand bo'ladi. Keyin ko'pchilik so'raydi, nimadan mazza qilasiz deb. Nimasi mazza deydi. Na bir uyga yorug' yuz bilan chiroyli xursand bo'lib qaytish bu albatta baxt. Onun o'z mazza joyi bor. Atmosfera mana. Yapyon, pioner magnetofon. Qadirdonlar, sizlar bilan qisqa yaqin vaqt ichida Abror va Ahror Jahongirovichlar bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Kamchiliklar bo'lib qolgan bo'lsa uzr. Savollaringizni yozib qoldirsangiz, keyingi videolarda to'g'rilashga harakat qilamiz. Xayr, salomat bo'linglar. Ko'rishguncha xayr.